Bugün xüsusi sektorlar faaliyeti yanada optimallaşıb boryapti. Misol uchun endilikda kadastr yig'ma cildini tayyorlash huquqi xüsusi sektorga ham beriladi. E'tiborli jihati birlamchi kadastr yig'ma cildini tayyorlash onlayn amalga oshiriladi va kadastr agentligi tomonidan monitoring qilinadi. Bunda kadastr muhandisi yuridik shaxslar bilan shartnoma tuzib yoki yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ishlashi mumkin. Yana bir ma'lumot, xizmatlar uchun narxlar tadbirkorlar tomonidan mustaqil belgilanadi. Batafsil mutaxassisdan eshitamiz. Tabii savol tug'ilishi mumkin, nima o'zgaradi? Qanaqa yangiliklar bo'ladi? Avvalambor bugungi kungacha bo'lgan tartibda, ya'ni eksperiment joriy etishida kadastr muhandislariga faqat ikkilamchi hujjatlarni tayyorlash qismida vakolatlar berilgan edi. Ushbu 7-dekabrda qabul qilingan qarorga muvofiq endilikda kadastr muhandislariga nafaqat ikkilamchi, birlamchi kadastr yig'ma jildlarini shakllantirish ham, ya'ni yangi qurilgan bino inshootlariga bo'lgan kadastr yig'ma jildlarini rasmiylashtirishga ham ruxsat beriladi. Bundan tashqari muhandislarga faqatgina realtorlik tashkilotlari bilan, ya'ni yuridik shaxslar bilan shartnoma asosida faoliyat yuritish belgilangan edi. Endilikda esa mana shu tartib o'zgarib, kadastr muhandisining o'zining xohishiga ko'ra yuridik shaxslar bilan shartnoma asosida yoki bo'lmasa yakka tartibdagi tadbirkor sifatida faoliyat yuritishi mumkin. Yana bir topshiriq belgilangan. Bu esa kadastr muhandislari o'sha hujjatlarni tayyorlagandan keyin rasmiylashtirish jarayoni qanday bo'ladi? Ya'ni kadastr muhandisi borib o'lchov ishlarini amalga oshirilgandan keyin o'sha o'lchov ma'lumotlari qanday tartibda davlat tizimiga, ya'ni davlat ro'yxatidan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun taqdim etilish tartibi qanday bo'ladi degan savol ham bor edi. Bu masalaga ham oydinlik kiritilgan. Ya'ni kadastr agentligiga berilgan topshiriq bo'yicha kadastr agentligi zimmasiga axborot tizimi ishlab chiqish va kadastr muhandislarining o'z faoliyatini mana shu axborot tizimi orqali yuritilishi yo'lga qo'yiladi.